Bir qator fuqarolarning huquqni muhofaza qiluvchi organlarga qilgan murojaatlari yuzasidan olib borilgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari natijasida Urganch shahar Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan 1980-yilda Urganch shahrida tug'ilgan Rozmet Furqat Sultonnazarovich va 1992-yilda Urganch tumanida tug'ilgan Avezov Azamat Ro'zimbayevich va boshqalarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 139-moddasi 3-qismi a, g bandlari tuhmat, 165-moddasi 3-qismi a, v bandlari tovlamachilik, 168-modda 4-qism a, v bandlari firibgarlik, 198-moddasi 3-qismi ekinzorlarni, o'rmonlarni, daraxtlarni yoki boshqa o'simliklarni shikastlantirish yoxud nobud qilish, 228-moddasi 2-qismi b bandi va 3-qismi hujjatlar, shtamplar, muhrlar, blankalarni tayyorlash, ularni qalbaklashtirish, sotish va ulardan foydalanish, 229-modda o'zboshimchalik, 244 prim 6-modda 3-qismi v bandi yolg'on axborot tarqatish moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Mazkur jinoyat ishi doirasida Rozmet Furqat Sultonnazarovich va Avezov Azamat Ro'zimboyevichlar ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Aziz yurtdoshlar, sizdan yuqoridagi shaxslarning xatti-harakatlari natijasida biron bir tarzda jabr ko'rgan bo'lsangiz, Urganch shahar Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limiga murojaat qilishingizni so'raymiz.